does it to you. Çünkü yakın grup uygunuz değil. Rahmat.
Ortiqcha raqam yo'q. 1 dan 8 gacha.
o'tirib o'zingizni ham qo'yib qo'yib yubormaysiz. Eshitasizlar? Muzika bo'lgandan keyin eshik Секрет дурсын, пока что. Это секрет. Тез арада катта yengillik bo'ladi. Qaysi brend ko'rsatishimiz mumkin? Tez arada. Как будто вертолёт qoladi, да? Это хрень. Вертолёт. Ну, лекин вертолёт не зона масса, да? Bulutlar orasida charaqlab turgan yulduzim porlagan. Hayotga men bir vazifa bilan kelgan yulduzim porlagan. Insonlar menga qaraganda baxt va sevgi qanaqa tuyg'u ekanligini bilishlari uchun insonlar menga qaraganda chiroyli orzular qilishlari uchun bugun bir gap aytmoqchiman. Chiroyli orzular qilishlari Robbimga behisob gap aytmoqchiman. Bugun bir gap aytmoqchiman. Volidamga esa katta rahmat. Robbimga behisob Yoshligimda orzularim ko'p edi. Nazarimda butun dunyo menga qarshidek. Yoshligimda faqat volidam ishonardilar. Kichkina bolakay, faqat volidam ishonardilar. Iste'dodimni isbotlash uchun juda qattiq baqirardi. Va raqsga tushardi. Juda qattiq baqirardi.
ammo yuragimda yig'lardim. Kulardim, ammo yuragimda yig'lardim. Ammo yuragimda yig'lardim. Bugun kichkina bolakay Ozodga qarab, sen hammasini uddaladi. Kichkina bolakay, biz g'olibmiz. Kichkina bolakay, duolarimizni Robbim eshitdi deb aytgan bo'lardi. Bolalikimda oilaviy sharoitim og'ir edi va do'stlarimda hamma bor narsa menda yo'q edi. Men xafa bo'lmasdim. Volidamning ko'zlariga qarab, onajon, yig'lamay, hali hammasi yaxshi bo'ladi. Men dunyodagi eng mashhur inson bo'laman. Do'stlarimning bari eng mashhur insonlar bo'ladi. Hali to'y qilsak, to'yimizda mashhur insonlar bir stolda o'tirishadi. Ular xizmatga kelishmaydi, onajon. Ular bizni yaqin insonlarimiz bo'lishadi. Va men haydagan birinchi avtomobil eng qimmat avtomobil bo'ladi. Onajon, faqat menga ishoning. Iltimos. Faqat menga ishoning. Duolar qiling. Faqat menga ishoning. Chunki sizning duolaringiz duolar. Orzularimni ushlab. Duolar qiling, duolaringiz hammasi yaxshi bo'ladi. Orzularimni ushlab. Hammasi yaxshi bo'ladi, onajon. Hammasi yaxshi bo'ladi, ona. Hammasi yaxshi bo'ladi, onajon. Hammasi yaxshi bo'ladi. O'zingizga shukr. Sokin tunda qilingan duolarimni eshitganing uchun. Hech kim ishonmagan va hech kim eshitmagan, hech kim ishonmagan, kichkina to'y bolaning orzularini amalga oshirgan kichkina to'y Ozod orzulari amalga oshishiga va dunyo u haqida eshitishiga shubhasiz ishonar. Hozirgi kunda esa kichkina to'y Ozod eng katta sahnalarda, eng katta mashhur insonlar bilan birgalikda o'z iste'dodini ko'rsatmoqchi. Samoga qarab aytaman. Bu hali boshlanishi. Bizni hali bundan-da ko'p hayotning sovg'alari kutmoqda. Ota mehrisiz va menga bo'lgan insonlarning ishonchsizligisiz va menga bo'lgan katta bo'lishning ishonchi. Bu hayotning bir sinovidir. Katta bo'lish bu hayotning bir sinovidir. Qachonki men ota bo'lsam, farzandlarimga eng yaxshi ota bo'laman. Qachonki qizalog'im nega yig'layapsan? Nima? Uch baholding. Xafa bo'lma. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Hayoting oldinda. Hali shunaqa kunlar keladiki, sen dunyoning eng katta insoni bo'lasan. O'g'lim, nega xafasan? Futboldan oyog'ingni qaytirib olding. Nega xafasan? Bir haftada o'tib ketadi. Sen hali mashhur futbolist bo'lasan. Ishon men. Ishon menga. Robbim, sen birga aytaman. O'zingga behisob shukr. Robbim, hayot. Robbimga behisob shukr. O'zingga katta rahmat, hayot. Hammasi uchun katta rahmat. Senga katta rahmat, hammasi uchun. Hammasi uchun. Jesus.
Told you how to run the race.
Every move is on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things. What could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing. And if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down Esimde, kutlu, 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 kutl
Menimcha bundan ortiq katta baxt men uchun bo'lmasa kerak. Men yoshligimda menimcha boshida monolog borib o'sha hammasi uchun bo'lmasa yozgan. Yoshlik gaplar hammasi. Boshida monolog borib bo'lmagan hammasi yuragimda chiqqan gaplar. Ichki yoshlik gaplar. Onam yig'laganlar hech qanday qarab yetarmagan. Ona, hali siz yig'lamang. O'g'li yoshligingiz zo'r inson bo'ladi. To'y qilsak to'yimizga hali sizni ko'p yulduzlar keladi. Zo'r inson bo'ladik emas. To'y qilsak juda ko'p yulduzlar keladi. Ular hammaga yaxshi ko'rar bizda yaxshi insonimiz bor. Oriyliga shukr hammaga. Va sizga juda yaxshi ko'raman. Oriyliga shukr. Oriyliga shukr. When the bass drops, my ears go boom. Now let's do this. Boom. Happy New Year. Now let's do this. Now let's do this. Happy New Year. My ears go. Поздравляю тебя с днем рождения. Всех благ тебе, ты все лучше. Поздравляю тебя с днем рождения. Поздравляю тебя с днем рождения. Ты из руля, ты можешь так они помнишь. Вот такая она. Ты из руля, ты можешь так они помнишь. Где ты? Добрый Клеймер! Эксклюзивный турнир, мы говорим о Чукуромах, Лилу! И выбрали нормальный подарок. Лилу! И выбрали нормальный подарок. Хардэм Клюберген, из Инната Васимарова. Hello, ребята! Tug'ilgan kunimga kelgan barcha yaqin insonlarga kattakon rahmat! Yig'lamayin-da. Yig'lamayin-da. Chuqur nafas oling. Yig'lamayin-da. Nega yig'laysiz?
sizda kamera. Mana shunaqa sovg'a olish yaxshi ko'raman. Dunyodagi eng yaxshi ko'rgan narsa menimcha sovg'a olish bo'lsa kerak. O'zim juda ko'p baxtli his qilaman. Men juda qattiq charchadim sababi bu tug'ilgan kunim uchun ko'p tayyorgarlik ko'rdim va juda ham ko'p asabim ketdi va 48 soatdan beri meni saqlaganim hozir uxlayman bor va hamma rahmat. Men shunchaki charchadim. Biroz o'tirmoqchiman shu sovg'alarni quchoqlab. Всем пока. Я с тобой.